Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Gollivudning ashaddiy muxlislari UFC ga xush kelibsizlar. Demak, azizlar, mana shu ringimizga sportsmenlarimizni taklif qilib qolamiz. Marhamat, chap tarafimizda Xabib Nurmagomedov. Uning asosiy raqibi Konor Makgregor. Xabib, qalay paltoyim senga yoqdimi? Ha, gap yo'q, zo'r ekan. Bizda xotinlar xuddi shunaqa palto kiyadi. Boshingdagi qo'yni qayerdan olding? Bu qo'y emas, Konor. Bu cho'g'irma. Konor. Bilasanmi, bugun men seni kamaringni yutib olaman. Sen bugün bana zamogun mu yemeyi tutamıyorsun? Sen ayyularla trenerovka kıldığını beşittim. Ha, şuna kı. Ayyunu yutken adamge maymunu yutsu problemi bu muydu değil mi şenge? Ben sana hamacanlarını gördüm. Hop. Demek ki sen pastayını pastan gelesen. Demek ki pastan gelesen. Yine cüda hudu gelesen. Ben uzun bilemem katta kanaka barış, kom mu? Bilesen bugün ben sende makilemem. Ne makilesen? Barsa riyallıkı gen iş çıkıleme. Konor, bu narsalarını menge hazı umumen kızıgıyor. Ne mege? Çünkü ben hazı UNC'ye muhlisli kom mu? Yana bitta narsani sinab ko'ramiz mi? Nimani? Zalda kimni muxlis ko'proq ekan? Sini. Demak, muxlislarimizdan qo'llab-quvvatlab turishingizni so'rab qolamiz. Xabib Nurmagomedov. Konor Makgregor. Ha, Konor, muxlislaringni mazasi yo'q. Böyle yutkuşum aldığından bile de. Merhamet, cenge. Ha, yutkuşu koy dizme. Ya tamakımda kıtığım var o cenge. Şunlar be. Orkçiler. Birinchidan 10-aprelgacha Xalqlar do'stligi saroyida million. Yaqinda bir ayol shikoyat bilan keldi. Davron qizimni uzata olmayapman dedi. Yaxshi ekan, endi nima xizmat qilsam? Chilonzor 7-kvartalda turaman, o'shanga uzata olmayapman qizimni dedi. Kvartalga nima aloqasi bor desam, Chilonzor 7-kvartal bu qator tol ekan. Sovchi bo'lib kelmoqchi bo'lgan odamlar kelinning adresini eshitgandan keyin yo'q, qator toldan kelin qilmaymiz deb fikrligidan aynib qolishayotgan ekan. Keyin o'ylab qarasam, juda ham ko'p chiroyli so'zlarni biz umuman boshqa teskari bo'lmag'ur ma'nolarda ishlatishga odatlanib qolganmiz. Masalan, sigir bu xarajat qilishni yaxshi ko'radigan odam emas. Sigir bu buzoqlangan urg'ochi qoramol degani. Kazyol rus tilidan olganda echki degani. Latta bu mato parchasi. Varrak havoda uchuvchi ip bilan bog'langan konstruksiya. Lanka. Teri va qo'rg'oshindan yasalgan tepki, lanka. Xata. Ukraina, Belarus va Polshada uchraydigan tom qismi somon yoki qamishdan to'qilgan uy. Surnay. Silab chalinuvchi musiqa asbobi. Paxta. Yumshoq toli va chigitdan iborat o'simlik. Golubboy.
Rusuldan havo rang, moviy. Ketmon. Qurilish va dehqonchilik mehnat quroli. Soqqa. Sharsimon yumaloq jism, zoldir. Roza. Atirgul. Qatortol. Chilonzor tumanidagi gavjum ko'cha. Shuhrat. Qatortolning davomi. Bodring. Poliz mahsuloti. G'isht, qurilish materiali. Shpatlyovka, g'ishtdan keyingi suvoqning g'adir-budur joylarini tekislashda foydalaniladigan pasta. Quloq. Odam tanasining eshitish funksiyasini bajaruvchi a'zosi. Sovun. Suv bilan tozalashda ishlatiluvchi gigiyena va xo'jalik vositasi. Somsa. Xamir bilan o'ralgan taom. Narsa. Buyum, predmet. Zo'r narsa boshqalar orasida ajralib turuvchi predmet. Rezinka. Kauchukni vulkanizatsiyalab olinadigan elastik deformatsiyalanishi juda yuqori bo'lgan mahsulot. G'or. Asosan tog' zonalarida uchrovchi odam sig'adigan darajada keng tabiiy teshik. Avatar. James Cameron tomonidan 2009-yilda suratga olingan kino tarixidagi eng kassabop film. Shestyorka. Olti sonining erkalab chaqiriluvchi shakli. Soska. Go'daklarni oziqlantirish va ovutishda ishlatiladigan rezina yoki silikon predmet. Haydar. Erkaklar ismi Haydar. Qarsak chalganlarga kattakon rahmat, lekin mana shu so'zlarni hayotda to'g'ri ma'noda ishlatsanglar ko'proq xursand bo'lgan bo'lardim. Millionning barcha a'zolari sizga yaxshi ma'lumki, hazil qilish, qo'shiq kuylash, raqsga tushish bobida mahoratli sanalishadi. Ammo uni boshlovchisi Davron raqsga tushadi, siz ishonasizmi? Ishonmaysizmi? Bo'ldi, ishonmaganlar uchun hozir bitta raqsga tushib beraman. Qarshi emasmisizlar? Faqat men rasul uyatchim bo'laman, o'shaning uchun chiroqni o'chiringlar, men qorong'ida o'ynashim mumkin-da faqat. Qarsak chalmasanglar raqsga tusha olmayman lekin.